Assalomu alaykum. Qo'llari duodan tormagan, qalblari esa iymon nurlari bilan lim-molim bo'lgan aziz qadrdonlarim. O'tib borayotgan kun barchamiz uchun fayzli va barokatli bo'lsin. Tinglab turganingiz g'oyibona bo'lsa-da quvonch ulashib kelayotgan qadrdonlarimga tabriklarim loyihasi. Sizlar bilan ushbu loyiha boshlovchisi, ko'ngilga yaqin ko'ngildoshingiz men Chehroza. Bugun o'z tavallud ayyomini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizni chin dildan samimiy muborakbod etgan holda loyihamizga kelgan navbatdagi mehrli tabriknomalarni o'z egalariga yetkazishda davom etamiz. Bugun Samarqand shahrida istiqomat qiluvchi namunali fayzli xonadonni go'zal bekasi, suyukli umr yo'ldosh, farzandlarini mehribon onajonlari Shahnozaxon opamizni muborak go'zal bahorlari bilan tabriklash maqsadidamiz. Ular uchun yetib kelgan mehrli tabriknomalarni mehribon yangajonlari Manzuraxon opa nomlaridan yetkazib qo'yamiz. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shahnoza opani raqamiga to'g'ri bog'landikmi? Manzilda adashmadikmi? To'g'ri. Salomatmisiz opajon? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'tib borayotgan kuningiz eng chiroyli, eng go'zal kunlardan biri bo'lsin opajon. Ayni damda siz bilan qadrdonlarimga tabriklarim loyihasi orqali bog'lanib turibmiz. Sizni bezovta qilib qo'ymadikmi opajon? Bizni tinglashga birozgina imkoniyatingiz bormi? Rahmat, salomat bo'ling. Avvalambor bugungi tavallud ayyomingiz, shukronali kuningiz qarshi olgan go'zal bahoringiz 39 yoshingiz muborak bo'lsin opajon. Ilohim bunday yoshlarni ko'pini ko'rib, hamisha yaqinlar ardog'ida, baxtlilar qatorida Allohimning panohida bo'lib yuring. Rahmat. Qadrli siz opajon, bugun bizning loyihamizga sizni tabriklab, xursand qilish maqsadida bir mehribon insoningiz murojaat qilganlar opajon. Aytingchi, nima deb o'ylaysiz? Ushbu sizni juda ham yaxshi ko'rgan mehriboningiz kim bo'lishlari mumkin? Yaqinlarim, jigarlarim, yangam, akamlar bo'lishadi. Albatta, mashalloh deymiz. Albatta, bugun barcha yaqinlardan shunday go'zal tabriknomalar eshitishga loyiqsiz. Bizning loyihamizga sizni o'z singillaridek juda ham yaxshi ko'rgan, qadrlagan, mehribon yangajoningiz Manzuraxon opamiz murojaat qilganlar. Qayni singlimni juda ham yaxshi ko'raman. Ilohim baxtimizga doimo sog' salomat bo'lsinlar, mehr-oqibatimiz abadiy bo'lsinlar deya o'zlarining go'zal tabriknomalarini yozib qoldirganlar. Rahmat, nurlariga shukr. Sizga ham rahmat opajon. Qimmatli vaqtingizdan birozgina daqiqalarni olsam-da, mehriboningiz siz uchun yozib qoldirgan ushbu tabriknomani sizga yetkazib qo'ysam. Rahmat, marhamat. Unda tinglashingiz mumkin. Tilaklar ichida izlab topganim. Alloh nigohini sizga qaratsin. Yagona o'tinchim Allohdan bu kun mehribonim, jonim singiljonim, sizdek insonlarni ko'proq yaratsin. Avvalambor assalomu alaykum. Mening oy yuzligim, shirin so'zligim, go'zallar ichida yagona, bir dona mening mehribon singiljonim. Sizni bugungi tavallud ayyomingiz Allohimizga banda, Habibimiz sollallohu alayhi va sallamga ummat bo'lgan shukronali kuningiz bilan chin qalbimizdan barcha yaqinlaringiz tabriklab qolamiz. O'zimning mehri daryo, zaboni shirin, yuzlari nurli, qadrli singiljonim. Sizga dunyodagi eng go'zal tilaklarni tilab qolaman. Sizga boqqan ko'zlar havas bilan boqishsin. Allohim sizni yomon ko'zlardan asrasin ilohim. Hayotda shunday umr kechiringki, jannatdagi hurlar ham sizga havas bilan boqishsin. Hamisha hayotda baxtlilardan-da baxtlilar qatorida bo'ling. Umringiz uzoq, rizqingiz ulug' bo'lsin. Hojangiz bilan qo'sha qarib, farzandlaringizni baxtini ko'rib yuring. Farzandlaringiz sizning mehringizda ulg'ayib, siz orzu qilgandek jannatlarga yetaklaydigan solih, soliha farzandlar bo'lib voyaga yetsinlar. Kulib turgan nur yuzingizdan, Alloh deguvchi zaboningizdan hech qachon kulgu tabassumlar arimasin. Robbim sizni ikki dunyo savobu saodatlari, rohat va farog'atlari bilan siylasin. Qalbingizda huzur, halovat, yuzingizda doimo tabassum bo'lsin. Allohim bergan umringiz ma'noga, mazmunga, baxtga, quvonchga to'la bo'lsin. Har kuningizda baxt,
omad sizga yor bo'lsin. Mehri daryo, go'zal singiljonim, baxtingiz ham o'zingiz kabi go'zal bo'lsin. Mehr oqibatimiz abadiy bo'lsin. Aslo ko'zlar tegmasin. Xonadonimizga kelin bo'lib tushibmanki, meni o'z opangizdek qabul qilib, bilmaganlarimni chiroyli nasihatlar bilan o'rgatib, doimo menga sirdosh u dardkash bo'lganligingiz uchun Allohim sizdan rozi bo'lsin. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Tabarruk, muborak yoshingizga ko'p bora yoshlar qo'shilsin. Yana bir bor tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Yuzingizni ufurib shabodalar silasin. Ko'zingizni quyoshni jilg'alari poylasin. Yuragingiz quvonchdan tongda xushro'y yayrasin. Singiljonim, Alloh sizni baxtlar bilan siylasin. Yaxshiliklar, ezguliklar sizga bo'lsin hamrohlar. Yo'ldosh bo'lsin sizga chin bor solih amallar. Dunyo go'zal tilay sizga qalbdan ezgu tilaklar. Singiljonim, Alloh sizni baxtlar bilan siylasin deya mehriboningiz mana shunday go'zal tabriknomalarni yakunlabdilar opajon. Ilohim barcha yaqinlaringiz baxtiga sog' salomat bo'ling. Agarda sizning ham yaqinlaringizga va mehribon yangajoningiz uchun atalgan qalb so'zlaringiz bo'lsa, marhamat, loyihamiz orqali yetkazib qo'yish imkoniyatiga egasiz. Birozdan so'ng ijtimoiy tarmoqlar orqali albatta barcha yaqinlaringiz eshitadilar va juda ham xursand bo'ladilar. Marhamat. Bular aman baxtli sog' bo'lsin, dunyo turguncha turishsin. Rahmat tabriklaganlar uchun, e'tibordan chetga qo'ymaganlar uchun. Hamma vaqt bu yana surprizlar keladi, gullar, tortlar bilan hech qachon meni unutmaydi. Mana bu kishini yaxshi ko'raman. Ilohim mehr-oqibatlaringiz abadiy bo'lsin, aslo ko'zlar tegmasin. Dunyodagi barcha singiljonlarga sizning mehribon yangajoningiz kabi mehribon yangajonlar nasib qilsin. Bizga vaqt ajratganingiz uchun, samimiy suhbat uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz opajon. Tavallud ayyomlarini chiroyli kayfiyatda nishonlashlik nasib qilsin. Kuningiz xayrli bo'lsin. Salomat bo'ling opajon. Allohga omonatsiz. Rahmat, salomat bo'linglar. Hammani hamma shunaqa kutilmagan surprizlar, tabriklar bilan tabriklashlaring bardavom bo'lsin. Ilohim opajon, rahmat, salomat bo'ling. Chaqnab yulduzdek quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun, dunyoga keldingiz siz qoshu ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, sevgimiz asrasin sizni iloyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin xudoyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin xudoyim. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Hey, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.